Zahiriddin Muhammad Bobur yirik davlat arbobi bo'lish bilan bir qatorda o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan shoir hamda olimdir. Bobur keng dunyo qarashi va mukammal aql zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos soladi va ushbu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nom qoldirish bilan birga Serjilo o'zbek tilida yozilgan Boburnoma asari bilan jahonning mashhur tarixnavis olimlari qatoridan joy oladi. Uning nafis g'azal va ruboiylari turkiy she'riyatning eng nodir durdonalari bo'lib, Mubayyin, Xatti Boburiy, Harb ishi, Arus haqidagi risola asarlari, Islom qonunshunosligi, she'riyat va til nazariyasi sohalariga munosib hissa qo'shadi. Bugun biz moziyga sayohat ko'rsatuvi orqali ushbu zot haqida so'z olib boramiz. Davron meni o'tkardi, saru samondin. Oyurdi meni bir yo'la xonu mondin. Gah boshima toj, gah baloyi tana, nelar ki boshimga kelmadi davron. Yurt ajdodimiz Zahiriddin Muhammad Bobur serqirra faoliyatida juda ko'plab ilmiy asarlar, she'rlar, devonlar tartib qildi. Hazrat Bobur Mirzo hayotda juda ko'p qiyinchiliklarni boshidan kechirgan bo'lsa-da, lekin u o'z oldiga qo'ygan maqsadi sari doimiy ravishda intilib yashadi va oxir oqibatda katta bir saltanatni barpo etishdi. Bu yerda tinchlik, obodonchilik ishlarini amalga oshirishda o'ziga xos bir sa'y harakatlarni amalga oshirdi. Hazrat Bobur Mirzoni ham merosi xilma-xil. U ham tarixchi, ham adib, yozuvchi, shoir va bugungacha Hazrat Bobur Mirzoni ham ilmiy merosi nafaqat o'lkamizda, balki butun dunyoda o'rganiladi. Turli xalqlar tomonidan, hatto mana mashhur birgina Boburnoma, buyuk asari Boburnoma ham dunyoni turli tillarga tarjima qilingan va hozirda ham bu ajdodimizni hayoti, faoliyati yetuk dunyoning mashhur olimlari tomonidan o'rganib kelinmoqda. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483-yilning 14-fevralida Andijonda, Farg'ona ulusining hokimi Umarshayx Mirzo oilasida dunyoga kelgan. Umarshayx Mirzo Farg'ona viloyatini hukmdori hisoblanardi. Umarshayx Mirzoni otasi Abu Said Mirzo, Abu Said Mirzoni otasi esa Meroshoh Mirzoni 5-chi farzandi Muhammad Sultan Mirzoni o'g'li edi. Meroshoh Mirzo esa Amir Temurni 3-chi farzandi hisoblanadi. Bobur Mirzo o'zini hayoti davomida juda ko'p qiyinchiliklarga duch keldi. Bu narsa uni buyuk asari Boburnomada ham aks etadi. Shu bilan Bobur boshiga tushgan ko'pgina qiyinchiliklarni, og'ir kunlarni o'zini she'rida ham, o'zini g'azallarida ham ifodalab o'tadi. Masalan, uni bir g'azali tog'li yo'qi jonima baloliq bo'ldi. Ne ishniki ayladim xatoliq bo'ldi. O'z yerni qo'yib Hind sori yuzlandim. Yo Rab, metayim, ne yuz qaroliq bo'ldi deydi. Mana shu she'rni o'zida ham aytib o'tirdi. U taqdirni achchiq kechmishidan noliydi va o'zini ona yurtidan uzoqda bo'lganligini yuz qaroliq bilan tenglashtiradi. Shu bilan birga bu yurtdan majburan ketganligini ham, endi ortga qaytishga harakat qilishi va lekin uddasidan chiqmaganligini ham u o'zini she'riyatlarida takror va takror aytib o'tadi. Shunga qaramasdan Zahiriddin Muhammad Bobur Mirzo o'z oldiga qo'ygan maqsad sari intildi va shimoliy Hindistonda juda katta bir saltanatni barpo etdi. Bu saltanat tarixda
Boburiylar saltanati nomi bilan kirgan. Bu davrda Markaziy Osiyo va Xurosonda Amir Temur tuzgan yirik davlatga egalik qilish uchun turli hokimlar, aka-ukalar, tog'a jiyanlar, amakivachchalar o'rtasida kurash nihoyatda keskinlashgan edi. Adabiyot, nafis san'at, tabiat go'zalligiga yoshligidan mehr qo'ygan Zahiriddin barcha Temuriy shahzodalar kabi bu ilmlar asosini otasi saroyida yetuk ustozlar rahbarligida egalladi. Biroq uning betashvish yoshligi uzoqqa cho'zilmadi. 1494-yili otadan yetim qoldi. 12 yoshida otasi o'rniga Farg'ona ulusining hokimi etib ko'tarilgan Bobur qalamni qilichga almashtirib, Andijon taxti uchun ukasi Jahongir Mirzo, amakisi Sulton Ahmad Mirzo, tog'asi Sulton Mahmudxon va boshqa raqiblarga qarshi kurashishga majbur bo'ldi. Bobur ukasi Jahongir Mirzo bilan murosaga kelish uchun unga yon berishga, Farg'ona ulusini ikkiga taqsimlab, yarmini ukasiga topshirishga qaror qildi va o'zi Samarqand uchun olib borilayotgan kurashga kirishib ketdi. Bir necha yil davom etgan bu kurash qirg'inbaroddan boshqa biror natija bermadi. Shayboniy xonning qo'li baland keldi va Bobur Samarqandni tashlab ketishga majbur bo'ldi. 1504-yili Shayboniy xon Andijonni ham qo'lga kiritgandan so'ng Bobur janubga qarab yo'l oldi va Kobul ulusida o'z hokimiyatini o'rnatdi. 1505-1515-yillarda u Markaziy Osiyoga qaytishga bir necha bor urinib ko'rdi. Ammo bu urinishlardan hech qanday natija chiqmadi. So'ng o'z mavqeyini yanada mustahkamlash maqsadida 1519-1525-yillar davomida Hindistonni qo'lga kiritish uchun bir necha bor janglar olib bordi. Zahiriddin Muhammad Bobur, demak o'sha albatta bu Temuriy shahzoda hisoblangan, Temuriy hukmdorlardan biri hisoblangan. Mana shu Temuriy hukmdorlardan biri sifatida u bevosita mana shu Hazrat Sohibqiramir Temur bunyod etgan saltanatga da'vogar shaxs edi. Shu nuqtai nazardan demak u o'sha Samarqand taxtini egallash uchun demak harakatlarni boshlagan va bunga u o'sha sulolaviy jihatdan haqli bo'lgan. Lekin o'sha davrdagi siyosiy vaziyat, dasht qipchog'idan o'sha Shayboniy xon qo'shinlarini kirib kelishi va o'rtadagi demak o'sha o'zaro jangu jadallar nuqtai nazaridan u mana shu yurtni tashlab ketishga majbur bo'lgan va hattoki Boburnomada ayrim fikrlar bor. Masalan, Husayn Boyqaro Hirotda o'sha Shayboniy xonga qarshi katta bir harbiy koalitsiya, ya'ni ittifoq tuzish maqsadida, demak, atrofdagi o'sha Temuriy zodalarni birlashtirishga harakat qilar. Shunda Bobur bir gapni aytadi. Hamma demak, tayoq bilan borsa, biz tosh bilan boramiz dedi. Hamma oyoq bilan borsa, biz bosh bilan boramiz dedi. Ya'ni shu koalitsiyani, harbiy ittifoqni tezroq tuzish kerak va tezroq unga qarshi kurash kerak degan ma'noda o'sha Boburni mana shu jumlada ham, demak, o'sha davrda o'sha Temuriylar davlatini qayta tuzishga bo'lgan bir siyosiy fikr ko'rinib turibdi. Va o'sha demak, bu koalitsiya demak o'sha ma'lum bir sabablarga ko'ra tuzilmay qoladi va demak Shayboniy xon bevosita keyinchalik Hirotni ham egallaydi. O'sha va Shayboniy xon o'sha davrda Temuriylar davrining ikkita poytaxti, ham Samarqandni ham Hirotni egallagan. O'shandan keyingina u Qobulga va undan keyin Hindiston sarhadiga qarab yuzlanadi. Thank you.
1526-yilning aprel oyida Panipatda Hindiston sultoni Ibrohim Lodi bilan va 1527-yili mart oyida Chitora hokimi Rano Sango bilan bo'lgan janglarda Boburning qo'li baland keldi. Tarixiy ma'lumotlarda bayon qilinishicha, Boburning Hindistonga yurishida Dehli hukmdori Ibrohim Sultan siyosatidan norozi bo'lgan Panjob hokimlari ham Boburni qo'llaganlar va Sikri jangidagi bu g'alaba Boburga Hindistonda o'z hukmronligini uzil-kesil o'rnatish va Boburiylar sulolasini barpo etish imkoniyatini berdi. Boburiylar sulolasi shu tariqa Hindistonda 300 yildan ortiq hukmronlik qildi. Bizning O'zbekiston zaminimiz turkiy ma'naviyatni, ma'rifatni beshigi hisoblanadi. Mana shu beshikni, demak, ma'lum bir ma'noda taraqqiy ettirgan alohida katta-katta cho'qqilar bor, tafakkur egalari bor. Mana shu, demak, aql egalaridan biri shubhasiz bu Zahiriddin Muhammad Bobur sanaladi. Zahiriddin Muhammad Bobur o'zini, demak, hayot yo'li bilan, ijodi bilan qoldirgan nihoyatda katta merosi bilan, demak, mana shu turkiy madaniyat tarixida alohida, demak, shaxsiyat hisoblanadi va favqulodda shaxs hisoblanadi. Sababi boisi Zahiriddin Muhammad Boburning asarlari, uning g'oyalari, demak, o'z davri uchun ham, bugun uchun ham va bu keyingi nasllar uchun ham ma'lum bir ma'noda, demak, bir tarbiya namunasi, o'rnak namunasi sifatida e'tiborga olsa arziydi. Endi Zahiriddin Muhammad Boburni bir bolalik to'g'risida bir og'iz so'z aytish kerak. Boisi Zahiriddin Muhammad Bobur 12 yoshidan boshlab, demak, uni yelkasiga, uni, demak, o'sha zimmasiga saltanat yuki tushgan. Demak, 12 yoshidan boshlab u o'sha faol siyosiy jarayonlarga qo'shilgan. Sizga quvvat bersin. Endi bizni pushti panohimiz o'zingiz. Va mana shu yosh, demak, 12 yoshdan boshlab to umrining oxirigacha nihoyatda murakkab bir siyosiy yo'lni bosib o'tgan shaxs hisoblanadi. Mana shu yo'li davomida u nihoyatda murakkab bir vaziyatlarni boshdan kechirgan va mana shu vaziyatlarni yengib o'tgan favqulodda shaxs. Bunaqa, demak, o'sha ham mohir sarkarda, ham nihoyatda mohir strateg, ham nihoyatda, demak, uzoqni ko'ra biluvchi siyosiy diplomat, siyosiy arbob sifatida, demak, umuman harbiy tarixda ham alohida o'rin tutadi. Shu nuqtai nazardan ham, demak, bugungi kunda ham o'sha Hindiston xalqi, Hindiston o'sha ziyolilari, oydinlari Boburga nisbatan, Boburni, demak, o'sha saltanatiga nisbatan alohida hurmat bilan tilga oladi. Bu narsani o'sha Jawaharlar Nehru ham o'sha Boburga nisbatan Bobur nihoyatda dilbar shaxs edi deb alohida ta'kidlaydi. Demak, bularni barchasi, demak, o'sha Boburni, demak, o'z davri uchun ham, hozir uchun ham, demak, ahamiyatni yo'qotmaganligini ko'rsatadi. Boburning Hindistonga hukmronlik davri boshlangandan so'ng siyosiy muhitni barqarorlashtirish, Hindiston yerlarini birlashtirish, shaharlarni obodonlashtirish, savdo-sotiq masalalarini to'g'ri yo'lga qo'yish, bog'-rog'lar yaratish ishlariga homiylik qildi. Hindistonni obodonlashtirish, unda hozirgacha mashhur bo'lgan me'moriy yodgorliklar, bog'lar, xonalar, karvon saroylar qurdirish, ayniqsa uning o'g'illari va avlodlari davrida keng miqyosga yoyildi. Hindiston san'ati va me'morchiligiga Markaziy Osiyo uslubining kirib kelishi sezila boshladi. Bobur va uning hukmdor avlodlari huzurida o'sha davrning ilg'or va zehni o'tkir olimlari,
shoirlari, musiqa shunoslarini mujassam etgan mukammal bir ma'naviy ruhiy muhit vujudga keldi. Boburiylar davlatidagi madaniy muhitning Hindiston uchun ahamiyati haqida Jawohir Lal Nehru shunday yozadi. Bobur Hindistonga kelgandan keyin katta siljishlar yuz berdi va yangi rag'batlantirishlar hayotga, san'atga, arxitekturaga toza havo baxsh etdi. Madaniyatning boshqa sohalari esa bir-birlariga tutashib ketdi. Bobur Hindistonda katta hajmdagi davlat ishlari bilan bir qatorda o'zining adabiy badiiy faoliyatini ham davom ettirib, yuqorida zikr etilgan asarlarini yaratdi. Boburning butun jahon ommasiga mashhur bo'lgan shoh asari Boburnomadir. Ma'lumki, unda Bobur yashagan davr oralig'ida Movarounnahr, Xuroson, Eron va Hindiston xalqlari tarixi yoritilgan. Asar asosan 3 qismdan iborat bo'lib, uning birinchi qismi 15-asrning ikkinchi yarmida Markaziy Osiyoda ro'y bergan voqealarni, ikkinchi qismi 15-asrning oxiri va 16-asrning birinchi yarmida Kobul ulusi, ya'ni Afg'onistonda ro'y bergan voqealarni, uchinchi qismi esa 16-asrning birinchi choragidagi Shimoliy Hindiston xalqlari tarixiga bag'ishlangan. Boburnomada o'sha davrning siyosiy voqealari mukammal bayon qilinar ekan, o'z yurti Farg'ona viloyatining siyosiy iqtisodiy ahvoli, uning poytaxti Andijon shahri, Markaziy Osiyoning yirik shaharlari Samarqand, Buxoro, Qarshi, Shahrisabz, O'sh, Urganch, O'ratepa, Termiz va boshqa shaharlar haqida nihoyatda nodir ma'lumotlar keltirilgan. Unda Kobul ulusining yirik shaharlari Kobul, G'azna va ular ixtiyoridagi ko'pdan-ko'p tumanlar, viloyatlar Shimoliy Hindiston haqida ma'lumotlarni uchratish mumkin. Azim ayla sabo, yetguli xandonimqa. Ne gulki quyoshdek mahi tobonimqa. Yetkil dog'i ishtiyoq ila Boburdin, zinhor degil salom tuqqonimqa. Bu simo haqida bejiz emas, butun dunyo olimlari qalam tebratadi. U haqda kitoblar yozishadi. Uning asarlarini tarjimalar qilishadi. Mana necha yillar, necha asrlardan buyon shu davom etib kelmoqda va bu yana ham davom etadi. Masalan, Boburnomaning o'zi ingliz tiliga 2-3 marta tarjima qilindi. Endi bizning adabiyotimizdan bu dunyo tillariga eng ko'p tarjima qilingan asar bu Boburnoma. Haqiqatan. Nima uchun? Chunki Boburnoma bu o'sha zamonni, Bobur Mirzo yashagan davrni juda ham yorqin va nihoyatda aniq ko'rsatib bergan hujjatli bir asar. Hattoki bunday asarning dunyo adabiyotida o'xshashi yo'q. Qarang, bir kitoblar yozilsa, o'sha davr haqida qishloq yoki joy, shahar, yurt haqida aytiladi. Yoki odamlar haqida aytiladi. Yoki u yerning boyliklari haqida yoziladi. Lekin Boburnoma buni hammasini mujassam qilgan o'zida. Hamma agar bir joy bo'lsa, masalan, Andijon haqida yozsalar yoki Kobul haqida yoki Samarqand haqida yozsa, boshqa hamma jihatini, shaharning qanday joylashganligi, qayerdaligi, uning boyligi, uning fazilatlari, uning sovug'i, issig'i qanaqa hattoki. Masalan, Kobulda juda sharoit, ahvol yaxshi, qishi bo'ladi, lekin qishi Samarqanddagidan sovuq emas deb qo'yadi. Hattoki mana shu kichkina jihatlarga ham diqqatni qaratib yozib ketadi. Uning ustiga o'sha yerda yashaydigan odamlarni ta'riflash esdan chiqmaydi.
Hatta o adamlar birbirine karındaş ruhluğu kança. O adamlar hayırda duradı. Onların en aylık onlarla makul bulgen ya ki maşgur bulgen kanaka faziletleri var. Bunların hemen hakkında şu eserde yazılgen. Ham yana bitti bizni nihoyatda halkımızın minnettar bulgen bir joyi var. Şu Alişir Navoiy özünün bütün icadı bilen Türki tilini, yani ona tilimizni şu kadar yüksek ki izazlap koydu ki, onda Babur ham mana şu tilde yazdı. Yani özünün ona tilde yazdı karayın. Çünkü imkanlar tabi yaratıp yerdi. Ve Navoiy hakkında ham fakirlenip Türkiye'de köp ve hop yazdı deyip kuvanıp yazgan edi. Babur Mirzo'nun namı dünyada juda meşhur. Hem joylarda. Onu Babur Şah deyişedi. Yana bir jihatni aytish kerak, Boburdan ulkan meros qoldi dedik. Eng mashhur asari, masalan, o'sha tarixiy biografik memuar asar hisoblangan Bobur nomi bo'ladigan bo'lsa, bu demak, qo'lyozmalarda voqi nomi bilan ketadi. Men o'sha Bobur nomada, demak, Boburni, demak, barcha o'sha hayot yo'lini mana shu Bobur nomi asari orqali ko'rish mumkin. Buni Bobur nomani bitta ahamiyati bor. Turkiy xalqlar tarixida, umuman turkiy tillar tarixida mana shunaqa janrdagi asar, demak, o'sha Bobur nomani qalami bilan boshlab berildi. Va Bobur noma shu jihatdan ham ahamiyatli. Yana bir narsa, Bobur nomada, demak, agar Bobur nomani yaxshilab o'qib, sinchiklab kuzatadigan bo'lsak, o'sha davrdagi barcha, o'sha davr ijtimoiy, siyosiy, madaniy, ma'rifiy hayoti bilan bog'liq, iqtisodiy, ijtimoiy hayoti bilan bog'liq barcha ma'lumotni olish mumkin. Hattoki siyosiy etnolingvistik vaziyat bilan bog'liq demak ma'lumotlarni ham olish mumkin. Masalan, mana shunaqa ma'lumotlardan bittasini aytish mumkin. Masalan, Zahiriddin Muhammad Bobur Andijon to'g'risida gapira turib shunaqa ma'lumot beradi. Andijon durkun vassatda voqei bo'lib turdi deydi. Vassatda voqei bo'lib turdi degani, ya'ni Mavon nahrining markazida joylashgan demoqchi. Demak, eli turkdir deydi. Bozor va kanorasida deydi. Demak, turkcha bilmas kishi yo'qdir deydi. Bu degani, demak, ham Andijonni qayerda joylashganligi geografik o'rnini ma'lumot beradi va bunda o'shandagi Andijondagi etnolingvistik vaziyat haqida ham ma'lumot beradi. Bu ma'lumotlar, demak, hozirgi kun uchun ham nihoyatda muhim. Shu jihatdan o'sha Bobur nomani, demak, o'rganish sharqshunoslar uchun ham, tarixshunoslar uchun ham, umuman barcha soha vakillari uchun nihoyatda muhim sanaladi. Men qochmoqchi emasmi? Men buni yolg'on ekanligini isbot qilaman. Hammangiz qayting, Qo'rg'onga qayting. Amir Sotam bormang. Qaytmang orqaga Amir Sotam. Bek janoblari, qaytmang. Qo'ying Amir Sotam oldinda borsinlar. Belg'ulus taxt qorosini ko'rsin. Shu o'tgan davrda biron yerda bir tinim bo'lmagan. Endi shunday bo'lganda taqdirning taqozosi bilan goh bugun bu yerda goh ertaga u yerda, sovuq kunda ham, issiq kunda ham biron bir panoh yo'q, bir ilinch yo'q. Shunaqa bir paytlarda ham esdan chiqarmasdan shu Bobur romani yozganlariga qoyil qolamiz nihoyatda. Chunki u buni faqatgina o'zi uchun yozmayotganligini, balki u butun millatning taqdiri ekanligini va bu adabiyotni, masalan, o'sha Alisher Navoiy yuksak cho'qqiga ko'tarib qo'ygan adabiyotni yana davom ettirish, uni davomchisi bo'lish niyatida erganligi bo'lganligi uchun ham bu asarlarni yozdi. Ulardan tashqari endi Bobur Mirzoning ajoyib g'azallari bor. Endi har bir g'azali soddaroq, aytingki ko'proq xalqqa yaqinroq qilib yozishga harakat qilgan. O'ning. Shuning uchun uning mana ko'p haligi odamlarga yod bo'lib ketgan. Ular hammasi ashula qilib aytiladi. Va bu narsa davom etib ketadi. Undan keyin u yangi bir alifbo yaratgan. Qarang, shunga harakatlar qilgan. Xatti Boburiy degan, ulardan tashqari u musiqa haqida asarlari bor va falsafa haqida tarjimalar qilganlar. Endi ya'ni bir insonni, masalan, qancha insonning imkoni qancha bo'lishi mumkin?
Xudoyi taolo bergan salohiyat qancha bo'lishi mumkin? Ana shu Xudoyi taolo bergan baxsh etgan salohiyatni qadriga yetib, uni oxirigacha namoyon qilishga bel bog'lagan ajoyib bir siymo edi. Sen gul senu, men haqir bulbuldu men. Sen shula senu, ul shulag'a men kuldur men. Nisbat yo'qdir deb ishtinob aylama kim? Shah men elga, vali senga quldur men. Zahiriddin Muhammad Bobur. Boburnoma Movarounnahr, Xuroson, Hindiston, Eron xalqlarining 15-asr oxiri, 16-asrning birinchi yarmidagi tarixini o'zida aks ettirgan bo'lsa ham, shu bilan birga juda ko'p dolzarb iqtisodiy, ijtimoiy masalalar, yuqorida nomlari keltirilgan viloyatlarning o'zaro siyosiy, iqtisodiy va savdo munosabatlari, jo'g'rofiy mavqei, iqlimi, o'simlik va hayvonot dunyosi, tog'lari, daryolari, xalqlari, qabila va elatlari. Bundan tashqari ularning yashash sharoitlari, urf-odatlari, muhim tarixiy inshootlari, to'y va dafn marosimlari haqida nihoyatda nodir ma'lumotlarni o'ziga qamrab olgan shoh asardir. Shu bois Boburnoma tarixiy va adabiy meros sifatida dunyo olimlarini hayratda qoldirib kelmoqda. Bobur hayoti va ijodiga oid qator eksponatlar Temuriylar tarixi davlat muzeyida saqlanmoqdaki, bu ulug' sarkarda va shoirning hayot yo'li haqida yanada kengroq ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Shu ma'noda zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalangan holda eksponatlar tashrif buyuruvchilarga havola etilgan. Men madaniyat, san'at va ilm-fan xomiyi edim. Islom dini qoidalari asosida qonunlar chiqardim. Ko'plab lirik asarlar yozdim va musiqiy hamda poetik qo'llanmalar yaratdim. Harbiy qo'llanmalarni yo'lga qo'ydim. Ammo hayotimdagi eng asosiy ishim o'z hayot yo'lim va ajdodlarim haqidagi Boburnoma avtobiografik asarim bo'ldi. Qayerda bo'lmasam ham men doim vatan sog'inchi bilan yashadim va hamisha tug'ilgan yerim hukumati bilan diplomatik va do'stona aloqalarni saqlab qolishga harakat qildim. Boburning farzandlari ham biz yaxshi bilamiz. Boburning qizi Gulbadan begim mashhur Humoyinnoma asarini muallifidir. Bu Humoyinnoma asari Zahiriddin Muhammad Bobur Mirzoning Boburnoma asarini davomi, mantiqiy davomi hisoblanadi. Shu bilan birga mana misol uchun yana uni farzandlaridan Humoyun shoh yoki bo'lmasa uni nabirasi Akbar shoh Hindistonda 50 yil hukmronlik qildi. Akbar shoh, uni avlodlari bo'lgan Jahongir shoh, Shoh Jahon, Avrangzeb, mana bular davrida Boburiylar saltanati hamma tomondan yuksaldi. Ilm-fan, madaniyat, harbiy salohiyat tomonidan ham yuksaldi. Ayniqsa Shoh Jahon payti tarixchilar shunday o'sha davr tarixchilari shunday ma'lumotlarni beradi. Saltanatni, ya'ni oftobga tenglashtirilsa, oftobni eng yuqori cho'qqisiga ko'tarilgan davri edi deyiladi. Ayniqsa mana hozir Hindistonda o'sha Hindistonga tashrif buyuruvchilar doimiy ravishda borib ko'rishni orzu qiladigan Toj Mahal maqbarasi ham aynan mana mashhur Shoh Jahonning tashabbusi bilan 18 yil davomida barpo etildi va hozirgi kungacha u saqlanib kelib, ziyoratchilarni juda yaxshi ko'rgan bir makoniga aylangan. Albatta, Shoh Jahon tarixi haqida ham juda ko'plab gapirish mumkin. Ayniqsa uni o'sha rafiqasi Mumtoz Mahalga bo'lgan muhabbati, sevgisi haqida ham juda ko'p gapirish mumkin. Ko'plab badiiy asarlar bunga yaratilgan va darhaqiqat Mumtoz Mahal xonim ham shunga yarasha bir malika edi. Chunki u o'zi asli nomi Arjumand Bonu, lekin u o'z eri turmush o'rtog'i Shoh Jahon bilan qayin otasi Jahongir shoh o'rtasidagi
kelishmovchiliklarni o'zini aql farosati bilan, o'zini tadbirkorligi bilan hal qilganligi uchun ham har ikki tomonni siyloviga musharraf bo'lardi va u bejizga uni nomi keyinchalik Mumtoz Mahal, ya'ni saroy ko'rki deb atalmadi. Shunga o'xshagan yana keyinchiki Boburiylar hukmronligi davrida ham Hindiston 322 yil dedik, bu davrda butun dunyoga mashhur bo'ldi. Masalan, Jawaharlal Nehru yoki boshqa Hindistonning buyuk davlat va jamoat arboblari ham Bobur, Boburiylar haqida o'zlarini iliq munosabatlarini bildirib keladilar va hozirgi kungacha Hindistonda o'sha Boburiylar tarixiga hurmat bilan e'tibor qaratiladi va bu albatta biz uchun juda faxrli. Bizni ajdodimiz, bizni yurtimizdan chiqqan shu buyuk ajdodimiz nafaqat o'z yurtida, balki butun dunyo tarixida muhim o'rin egallaganligini bilish, buni anglash biz uchun juda faxrli hisoblanadi. Bobur haqida ingliz olimi William Erskine shunday degan edi: "Sahovati va martligi, iste'dodi, ilm-fan, san'atga muhabbati va ular bilan muvaffaqiyatli shug'ullanishi jihatidan Osiyodagi podshohlar orasida Boburga teng keladigan birorta podshoh topilmaydi." Bobur, demak, o'zidan, demak, o'sha Bobur nomidan tashqari qayta katta lirik meros ham qoldirdi. Uni o'sha, demak, g'azallari, uni devoni bizgacha yetib kelgan, demak, o'sha g'azallari yoki o'sha ruboiylari, tuyuqlari nihoyatda o'sha tilini ravonligi, demak, o'sha xalqona tilda ekanligi, unda o'sha xalqozagi unsurlarining nihoyatda ta'siri yetakchi ekanligi bilan boshqa ijodkorlardan, boshqa mumtoz adabiyot vakillaridan ajratildi. Va yana bir narsa aytishga, shu jihatdan ham Bobur mana shu xalq tiliga nisbatan yaqinligi nuqtai nazaridan ham va obrazlarni yaqinligi nuqtai nazaridan ham bugungi o'zbek o'quvchisi uchun ham tushunarli boshqa mumtoz vakillarga nisbatan. Shuning uchun ham Bobur bugungi yosh avlod uchun ham sevib o'qiladi, uni qo'shiqlari sevib tinglanadi. Bu jihatlari ham, demak, o'sha Boburni bugungi kunda ham o'sha yonimizda ekanligi, yonma-yon, demak, o'sha biz bilan o'sha ma'rifatimizga, ma'rifatimizga xizmat qilayotganligini ko'rsatadi. Boburni faqatgina biz mana siyosiy arbob sifatida yoki ijodkor sifatida, strategik sifatida ta'riflayapmiz. Bobur nihoyatda katta insoniy fazilatlarga, izgulik fazilatlarga ega bo'lgan shaxsiyat ham edi. Uni, demak, o'sha insonparvarlik, insonsevarlik xislatlari o'sha oilasiga, farzandlariga, qo'shiniga bo'lgan, askarlariga bo'lgan munosabatlarida ham yaqqol ko'rinadi. O'sha eng mashhur o'sha undan qolgan siz hamma ko'p e'tirof etadi, o'sha Humoyunni kasal bo'lib qolish bilan bog'liq, uni o'sha kasalligini o'ziga olishga bo'lgan o'sha, demak, o'sha lavhalar, bularni hammasi, demak, uni ota sifatidagi, inson sifatidagi ham o'sha mehrini, demak, o'sha ko'nglidagi otalik, demak, o'sha urug'ini balqib turganligini ko'rsatadi. Bularni hammasi, demak, u faqatgina masalan o'sha siyosiy arbob sifatida emas yoki davlat arbob sifatida emas yoki ijodkor sifatida emas, balki u katta bir qalb egasi, sher yurak bo'lishiga qaramasdan, sher katta bir inson sifatida, shaxs sifatida ham namoyon qilingan. O'zi Bobur degani, o'zi yo'lbars degani. Demak, o'sha uni nomi bilan, jismi bilan, nomi bilan, demak, qilgan amali mana shu yo'lbars nomiga hamohang doim. Lekin mana shu yo'lbarsligi bilan birga o'sha mehribonlik fazilatlari ham doim ufurib turadi. Bobur uzoq umr ko'rmadi. 1530-yil dekabr oyida Agra shahrida vafot etdi. Va keyinroq uning vasiyatiga ko'ra farzandlari uning xokini Kobulga olib kelib dafn etdilar. Bobur o'zining ma'lum va mashhur asarlari bilan tarixnavis adib, lirik shoir va ijtimoiy masalalar yechimiga o'z hissasini qo'shgan olim sifatida xalqimizning ma'naviy madaniyati tarixida munosib o'rin egallaydi. Ko'pdan berikim yoru diyorim yo'qdir. Bir lahzayu bir nafas qarorim yo'qdir. Keldim o'z ixtiyorim birla, lekin borurimdan ixtiyorim yo'qdir.